kafelda bitagida stejka qo'yilgan. Stejkaning tagida to'pli pol to'qilgan. To'pli pol уже nima desa bo'ladi? Pinoplast bor, folga bor. Вообще xullas banyani tagiga motori to'pli poli bilan. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Hammangizga xush kayfiyat tilaymiz. Bahrom o'z kanalidan Kamina Yusuf Bahromjon. Karantinda zerikmay o'tiribsizlarmi? Albatta hamma uyda qolib karantinga qattiq kurashyapti. Mana biz ham uyda nima desa bo'ladi? O'tiribmiz. Uyda dam olgan, televizor ko'rgan, kitob o'qigan, shunaqa gaplar xullas. Albatta bizda yangi kontent. Bu kontentni boshlashimizdan oldin sizlar bilan bir narsani kelishib olamiz. Yangi kirganlar podpisatsiya tugmasini bosib, bizni qo'llab-quvvatlab like bosib qo'yasiz. Chunki sizlar qancha ko'p like bossangiz, men shuncha ko'p ijod qilishga harakat qilaman. Albatta Odnoklassnikka podelitsiya qilib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana bu hojatxona. Hojatxona ham uje ikki xona. Mana hammom qildiradiganlar so'ragan akalarimizga o'rtacha buni bir kvadrati saydindir. O'rtacha kvadrati 18 ming so'm. O'rtacha hozirgi holat. Bularimiz 180 ming, 190 ming, 200 minggacha, 220 mingligi ham bor qimmatlari. Shunaqa narx bo'lyapti. Hozir bu nasos 630 ming so'm shimga. U mana zapravka qiladi. U nariga tomonga suvab o'tilgan tepadan. Xullas. Hamma yo'q ideal darajada zo'r. Bu yerda tahorat qilinadi. Tahorat. Mana stolchiklari ham bor. 70 ming so'm turadi stolchik ham. Bu yer mana hojatxona. Hojatxona. Yo'q. Chutki. Mana bu yerda batareyka, bu registr bor. Hammomdan siydi bu hojatxona ham. Unitazlar ham chutki. Xudo xolasa mana karantin tugasa zakaz berasizlar, o'zimiz borib qilib beramiz. Ha, bu aytgancha bu avariyni holat, svet o'chib qolganda yonadigan, hali lampochka qo'yilmayapti. Bu yerda qilganimizga xudo xolasa yaqin orada bir yil bo'lib qoladi. Mana kafellar ham shu ko'rib turibsiz, normalni bosilgan. Buni bir kvadrati 26 ming so'm bir kvadrat kafel. O'sha 2 ga 2 bo'lsa 4 kvadrati 26 mingdan bo'lsa 104 ming bo'ladimi? Shunaqa 104 ming. Shunaqa hozir ver akmanadek, akkuratni qilib ukloni ham kelgan, bu tahorat qilinadigan joyga. Shu mana oynalar 50 ming so'm, mana kamina Bahromjon. Xullas, hamma yo'q yaxshi. Hojatxona bilan mana bu guh radiolkasi. Mana bu yer. Bu cho'milg'ich xona. Razdevalkasi, yechinuvchi xona. Mana vishilka bir narsalar osib qo'yilgan. Kirmoshni ham o'rnagan. O'sha mana yerda ventilyatsiya bor, suxsa ishlaydi.
Şu normalde hem yok. Şu etkenim bir bunu yiyem. Narkı barkı. Bir diyeyim bana. Avtomat. Motor, tent, tüplü pol. Anası şöyle şöyle. Bu hammam. Bu akfasını şu. Johan Grakamız kıgırla. Şu bana. Bediyem avariyeni var. Svet uçkende yonadı ya. Ulan bir şey hatırlısı kulak kalası yonadı. SimCity'limiz. 175 bin son, 180 bin son. Havada. Firması. Ana. Şimdi görüp duruz. Mosla. Tındır koyganımız. Ama yok. Joy joy da. Saydın. Çötki. Jüm ana. Ariston. Ana 60 gradısa turup deyken. Gradız ne lafla koyulgen. Vizirimlik lafın. Tüplü pol. O. O zaman da ana. O zaman götüp gitken. Hojatxona var. Hojatxonaga radiator koyulgen. Mana shu yerda montajlar qilingan radiator qo'yilgan, radiator samotokga aylanadi. Bu siganda o'sha samotok nariga xona ham suradi. Ag'da kraynigi bor, bekitib qo'ysa. Kraynikni bekitilsa, u ag'i simen yozgi kunlarida, qish kunlariga kerak. Shu mana shu Aristonni o'zimiz yasaganmiz. Hozir xonani ichi issiq zo'r. Mana bu kafelimiz mana 30 ming so'm buni narxi. Ozgina qimmatroq. Bu yerda ham mana stoli bor. 95 ming 100 ming atrofida. Shu stolni o'zi. Hozircha shu mana ko'rib turibsiz, uklonlar qilingan, cho'tki hammasi. Nasoslar ham. Mana shimgi 220 ming so'm. Ha, aytgancha buni to'plib bo'ldi. Buni tagida 1 milloncha pul ketadi. Mana yani o'ziga mashxonaga 1 milloncha pul ketadi. To'plik pulni o'ziga ketadigan rasxoti. Xullas mana ko'rib turibsiz, ikkita tent qo'yilgan. Bu ham ikkita tent. İkitasini, ikkalasini ko'tarsangiz, ikki tishlaydi, tezroq asaydi. Bu ikkalasini o'chirsangiz shunaqa xullas. Akkuratni hammasini joy-joyiga qo'yilgan. Ikkala tomoni oyna bu akfani. Hozircha shu. Hammaga rahmat.